6 oyunluk 20 şampiyonat yani Süper Lig'de arasındaki 6 oyunluk galibiyetsiz seriden son yani kızıl hududdagi o'yinlardan so'ng Buxoro g'alaba qozongan edi. Bugunchi bugun o'ziga xos intriga bor bu jamoalar o'rtasidagi bahsda, chunki aynan yaqin kunlarda bundan aniqrog'i 9 kun avval ular kubok doirasini aynan mana shu stadionda e'tibor bilan kuzatadi bu bahsni, chunki o'shanda o'yin kutadi. Agar ikkala jamoa shuni his qilib turgan bo'lsa futbolchilar bugun yuqori templi o'yin namoyish etishi kerak, chunki futbolchilar ko'pchilik yaxshi biladi. To'ron maydonda mag'lubiyat bilan qaytdi Nasaf, ammo hali Nasaf uchun hammasi joyida. Keling, o'yinga kirib olish uchun Ergashevni ko'rib turibsiz. Ikkinchi davra umuman mavsum oldi o'rtoqlik o'yinlarida ham Umidjon Ergashevga ishonch bildirdi, sinab ko'rildi va o'yin boshlandi. Mezbonlar qarshiliklar ushbu o'yinni boshlab berishdi. Ularni tanib ulgurdingiz, ko'k rangli libosda 15-inchi raqamda Diyorbek Ortiqboyev. Hozir Nasaf to'pni saqlab qoldi. Bozorov pas berdi. Zafar Murod Abdurahmatov yengil ko'tarib berdi. Bu Turon bilan Andijon bilan o'yindagidan biroz farq qilardi. Chavisni topmadi. Mana bu yerda chi Abdurahimov Bozorov zarba. Oh, qancha kuchli chiqqanli kadrda ko'ringani, qancha xavfli tuyuldi. Lekin mana bu yerda e'tibor bering. Oybek Bozorovning zarbasi noaniq edi. Ustunga tekkan. Masalan, Sherzod Nasrullayev assistentlar orasida Superligada 2-chi o'rinda turibdi. Timur Xo'ja Abduxoliqovda 5-ta. Oh, mana bu yerda bo'shliq qanday yaratildi? Muhammadjon Rahimov deyarli 100 metr turibdi. Rahimov biroz shoshdi. Shu ortga olishga biroz kamdan kam bo'ladi. Nasab himoyasi parchalanib ketdi. Bu nimaga bilasizmi? Buxoro tortdi. Buxoro chuqur himoyaga yotgach, chuqur himoyaga o'tgach, Nasab endi Oybek Bozorov bitta zarba berdi, ustunga tegdi. U ham bor. Nasab jarima maydoni ichida ko'p xavfli vaziyat yaratmay qo'ydi. Keladi, atrofda maydon atrofida qaytadi Omonov. Azbek Omonov balanddan ketdi. Unga kelayotgan to'p biroz kuchsiz edi. Bu tabiiyki hujumchi tomonidan berilgan zarbani ham kuchli bo'lmasligiga olib keladi. Ko'ring. Abdurahmatov rekashetni o'tgan edi Bahrom Abdurahimovdan. Kimni tushirib ketadi yoki g'olibay bo'lib? Abdurahmatov Zafar Murod ortda o'ynashi mumkin. Yaxshi uzatma Lima Cruz. Ancha xavfli chiqdi bu yerda. Chavis hamda Lima Cruzni olib qoldi. Ikki legioner futbolchini tushuntirmoqchi. Formada aynan Lima Cruz. Aynan Lima Cruz Nasafning o'yinini joriy mavsumda zaxiradan tushib kuchaytira olyapti. Natija muhim, bekorga Simeone deyishmaydi uni. Polatov o'zi boshladi, biroz tushunmovchilik yuzaga keldi. Abdurahmatov qaytib oladi. Polatov pas ichkariga va xavfli mana bu yerda. Nasaf juda erkin harakat qilyapti. Buxoro chuqur himoyaga o'tganligi sababli Nasaf himoyachilari masalan 15 avgust mana shu stadionda bo'ladigan Nasaf Paxtakor o'yini. Nasafdan chiroyli hujum Lima Cruz, Mateus, darvozabon Qobiljonov. Futbolchilaridan e'tirozlar bo'lyapti. Buxoroliklar vaqtni cho'zmasin degan, mana shu fikrga biroz qo'shilaman. Buxoro futbolchilari vaqtni cho'zayotgandik ko'rinyapti. Hozirgi futbolchiga umuman e'tirozim yo'q. Bu yerda rostdan yiqildi, oyog'i qayrilib ketdi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. E'tibor bering, qanday to'qnashuvda ishtirok etdi Buxoro himoyachisi. Bundan boshqa vaziyatlarda Muhammadiyev, Nurullayev yetkazdi. Suhrob Nurullayev, Muhammadiyev yana. Ana endi oldinga o'tyapti Suhrob Muhammadiyev. To'pni saqlab qoldi. Ichkariga uzatmani ham amalga oshirdi. Bosh bilan zarbanchi xavfli. Ko'ramiz qanday bo'ldi. Muhammadiyev oxirigacha kurashdi va darhol payti kelganda uzatmani amalga oshirib qo'ydi. Azgavoy to'pni yo'qotdi. Yana Akmal o'zi to'p bilan pas Zafar Murodga. Zafar Murod ichkariga pas. Himoyachilar yana birinchi Bozorov zarba. Rikoshet. Lima bo'sh qoldi darvoza ustidan kelib tushyapti to'p. Mateus Lima Cruz. Mana o'sha vaziyat. Zafar Murod Abdurahmatov uzatma, himoyachilar birinchi o'rinishda qaytardi. Bozorovning zarbasini himoyachilar, yo darvozabon qaytardi. Keyin esa Lima Cruz. Bilmadim, bu baribir Lima Cruzning aybi. Bo'sh qolgan darvozaga hujumchi har qanday vaziyatda to'p qanday qaytadi, tayyor turishi kerak. Hujumchining vazifasi shu. O'zi shu 16 metrlik maydon ichida hammadan ham sergak bo'lish kerak. Lekin ularni Stanoyevich amalga oshirmayotgan edi. Balkim bunisi boshqacha chiqar. Marko ko'tarib berdi. Bosh bilan zarba, gol!
Alibek Davronov. Yana bir gol uryapti Buxoroga. Kubok bahsida ham u urib bergan edi Nasafning dastlabki golini. Va Davronov sizlarda ham bor ekanligini ko'rdik. Hammasi mana bu yerdan boshlandi. Hamma Alibekni, yo'q, Alibekning qo'riqchisi bor edi, raqamdoshi, ikkinchi raqamdagi Izzatilla Po'latov uni qo'riqlashi kerak edi. Yerlab kelgan bo'lsa-da, aslida u bosh bilan yaxshiroq o'ynaydi hujumda. Alibek Davronov bunday gol urdi. Hujumchilar gol urmayapti narsa. O'ng qanotdan oldinga bormoqchi Buxoro. Po'latov, qarshida bir futbolchi, devor ustidagi kombinatsiya bilan o'tishdi. Yaxshi, mana bu yerda zarba yo'q. Endichi Iminov, endichi Xolto'rayev yolg'iz. Nasab himoyachilari qaytardi Ergashev. Ushlab oldi to'pni. Qo'lga tegdimi? Hozir Xolto'rayev e'tiroz bildirdi hakamga. Alibek Davronov o'sha yo'nalishni to'sib qolgan futbolchi edi. Ko'ramiz, mana bunday bo'ldi hujum boshlanishi. Mana bu yerda zarba bera olmadi Buxoro vakili. Iminovning zarbasi noaniq, lekin omadli chiqib qolish mumkin edi. Ha, Akmal Mazgavoy ekan bu. Vaqtida to'p yo'nalishiga chiqib keldi va qayerga tekkanini ko'rsatib pas. Davronov birinchi bo'lib yetadi. Uf. Mana bu juda xavfli. Qizil bo'lishi ham mumkin. Sariq, sariq. Yan Sukov maksimal darajada optimistik yondashuv amalga oshirdi bu yerda. Var chaqirdi, menimcha shu orqa oyoq. O'roq degan. Nima deydi? Chopdi deydi-yu. Bu oyoqning himoyasiz qismi va bu yerda inersiya bor, tezlik bor. Tezlikni to'xtata olmadi. O'sha tezlikda uchib kelib tashlandi. Aynan shu tezlikni pastlatmagani qizilga sabab bo'lishi mumkin. Ko'ramiz. Varni ko'rdim, bo'ldi, o'yin davom etadi. Po'latov 2-3. Buxoroda so'nggi hujumni tashkil qilish uchun imkoniyat. Buxoro oldinga o'tyapti. Uzatma, long ball. Umarbek Eshmurodov shu yerda kutib oldi. Mazgavoy bo'ldi, final qushdagi chalindi. Nasaf 1-0 hisobda g'alaba qozondi. Buxoro uchun o'sha oxirgi imkoniyat maydon markaziga qaytarildi.